Demek, IELTS sizga doğru cevaplarını, sonunu oşirishda yoki yaxshigina ball olish uchun, muvaffaqiyatga erishish uchun ikkinchi faktori sizga aytib o'taman, ya'ni bundagi praktika testlarimiz. Praktika testlarimizni ko'pchilik o'quvchilarimiz instruktorlardan ham olishadi, misli ko'rilmagan darajada, miqdor juda ham ko'p bajarishadi. Lekin bu narsada albatta ta'kidlash bitta narsani ta'kidlash joizki, ular mana birinchi strategiyani o'rgangandan keyin butun test qilishadi. Ya'ni aynan o'shanga bog'liq test emas. Ya'ni kompleks testlarni, ya'ni boshqa strategiyalar ham qo'shilgan. Hali undan boshqa strategiyalardan xabari yo'q, boshqa savol turlaridan xabari yo'q. Lekin ularni bajarishadi. Vaholanki, ya'ni ularni vaqtga qo'yishadi. Bu bor narsa, bu real qaralganda, ya'ni ularni demak, to'g'ri javoblarni soni tushib ketadi. Bundan ular xafa bo'lishadi. Hattoki ingliz tilini yoqtirmaslik, ularga nisbatan husumat, juda ham yomon bir negativ emotsiyalarga berilib ketishadi. Ya'ni bunaqa narsalarni avvalambor tavsiyamiz o'quvchilarimizga, bitta strategiyani o'rgandingizmi? O'sha strategiyani ustida siz ko'proq ishlang. Keyingi strategiyani o'tganingizdan keyin davom ettiring. Birinchi strategiyani ishlash yoki har bitta strategiyani o'rganish davomida vaqt siz bu o'sha tekst yoki o'sha berilgan savollarni bajarishga sizga 1 soat vaqt ketsin, mayli 2 soat ketsin, mayli 3 soat ketsin. Bularni hammasiga siz aynan bitta strategiyani o'sha o'zingizda mahkamlab olmaguningizcha vaqtdan hali hech qanaqa bir vaqtga o'zi chegaralanmang. Endi barcha strategiyalarni o'rgangandan keyin vaqt chegarasi keyingini boshlanishi mumkin. Ya'ni bularni biz mock testlar deyiladi. Ya'ni mock testlarda o'quvchilar keyin yana qatnashishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, o'qish jarayonida, ya'ni o'sha testlarni bajarish jarayonida ham sizda demak, vocabulary, ya'ni so'z boyligini ham oshirish sharoiti bo'ladi. Ya'ni vaqtdan sizda hech qanaqa yutqizadigan bir qanaqadir bir faktor yo'q. Albatta, siz ularni yengi chiqqan so'zlarni sinonimlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sinonimlarni bilmasangiz, ularning tarjimalarini yozishingiz mumkin bo'ladi. Ular haqida o'zi nimaligini, ya'ni qanaqa kontekstda qo'llanishini albatta o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu bizda IELTS'ga shu reading qismini oshirish uchun ikkinchi faktor, ya'ni ikkinchi foydali bo'lishi kerak, ya'ni foydali bo'ladigan faktor hisoblanadi.